Erkak xiyonat qildi. Man endi o'zim mutaxassis tarafdaman, ziyon tarafini aytib o'taman. Xiyonat qildi. Xiyonat qilgan taqdirda, mayli, kim bilandir yurdi, ko'rishdi, gaplashdi, jinsiy yaqinlik bo'ldi, mayli, himoyasi bilan yaqinlik qildi, baribir ayoli bilan yaqinlik qiladiku, to'g'rimi? Shunisi bordek. Ayoli bilan yaqinlik qiladi, undagi infeksiyani u bilan постоянно yurmaydi, u bilan Bir martalik olmagan. Bir martalik deng, bir martalik uchrashuv. Uni qo'pol qilib aytganda, man bilan ham birga bo'ladi, u bilan ham birga bo'ladi, hammasi bilan birga bo'lgan bo'lishi mumkinku, to'g'rimi? Ha, undagi infeksiyani oilasiga borib yuqtiradimi? Oilaga yuqtirgandan kelajakdagi farzandlar nima bo'ladi? Invalid bo'ladi. Invalid bo'ladi yoki qanaqadir Aqli zaif nuqsonlar bilan bo'ladi. Birinchi o'rinda gunoh zino bu narsa. Endi boy bo'lmoqchimisan deydi, zinodan qaytgin deydi. Ya'ni kasallikni yuqtirdi erkak kishi, yuqtirgandan keyin ayol bilan birga bo'ldimi, undagi kasalliklarni doimiy bir biriga дом-дом ziki qilib yuraveradida. Tashuvchi bo'ladi. Tashuvchi bo'ladi постоянно. O'zini davolagan taqdirda ham ayolini davolamaydi yoki bir biri bilan farzandlar qanaqadir nuqson bilan tug'iladi yoki farzand bo'lmaydi yoki ayolida har xil sistit, uretrit, millionta kasallik bor ayollikni. Hamma narsani muammoda, ya'ni ayol kishi sababchi bo'ladi. Sabab ayol kishini deb ko'rsataveramiz keyin yillar Aslida o'tgan. sababchisi kim? Erkak kishi sababchi bo'ladi. Shuni Endi tan olishimiz kerak, Yo'q, rost hamma erkak gapirganingiz emas. uchun rahmat. Hamma Rost erkak gapirgan. emas. Ay, hamma erkak yuradi. Bu Ha, umuman ayoliga xiyonat shuni joyini aytib qilmaydigan o'tay, endi hamma erkak deb desam ham bo'lmaydi ayoliga endi. umuman xiyonat Yurmaydiganlari qilmaydigan ham bor. erkaklarni bilamanda. Umuman ayolidan boshqa ayolga qaramaydigan однолюб erkaklarni bilaman man. Aha.